Assalomu alaykum barchaga. Bugun 2026-yil 1-aprel sanasi. Biz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi moshina bozoridamiz. Moshina narxlari bilan tanishib chiqamiz. Qani ketdik. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Assalomu alaykum barchaga. Damas mashinamiz sotiladi. Yillar necha aka? 2025. 2025 ekan yillari. Metani bor, poliklari, eshiklari qilingan, потолок qilingan, balonlari yangi. Kecha qo'yilgan balon. Пробег lari qancha aka? 1650. Yoqilg'i? Metan, birinchi заправка si. Narxini qancha deyapsiz aka? 95. 95 kami bor a? Bor, ha. Generalni ham beramiz. Keyin ham beriladi. Nomer ayting aka. 91lik 91lik 951 951 0777. 0777. Oluvchilar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqamiz. Assalomu alaykum barchaga. Spark mashinamiz sotilyapti. Bo'ldi, bo'ldi aka. Yil necha aka buni? Yillar necha aka buni? 2019. Пробег qancha? Краска larichi? Крыло da, kapotda bor. Yoqilg'i qanaqa aka? Benzinda. Telefon raqami ayting aka. 99lik 333 0119. Oluvchilar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqamiz. Kami bor aka? Kam bor ha. Assalomu alaykum. Spark mashinamiz sotilyapti. Yillar necha aka? 2018. 2018. Пробег i qancha? 138 ming. Краска lari Toza. toza. Yoqilg'isichi aka? Metan. Metan. Benzin. Konditsionerga chiqadi. Balon yangi. Narxini qancha deyapsiz? Narxini 72 deyapmiz. Salon qismidan ko'rsatamiz. Bor, Hoji aka? Odamlar baraka topsin deysiz. Narxi 72 deyapti, kami bor. Краска bir tomchi yo'q. Telefon raqami ayting aka. 88lik 88lik 954 954 52 25. 52 25. Assalomu alaykum barchaga. Matiz mashinamiz sotilyapti. Yillari necha aka? 2005 yillari. Пробег lari qancha aka? 3 ko'rib yurgan. Narxini qancha deyapsiz? 30 kami bor. Yoqilg'i qanaqa aka? Metan, benzin. Telefon raqami ayting aka. 91lik 91lik 945 16 16 21. Oluvchilar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaramiz. Assalomu alaykum barchaga. Captiva 4-pozitsiya mashinamiz sotiladi. Yili necha aka? 2017-yil. Пробег qancha aka? 2 kurik yurgan. Краска toza. Yoqilg'i qanaqa aka? Propan. Oching aka mashina. Salon qismlari. Краска lar toza. Telefon raqami ayting aka. Telefon raqam. Telefon raqami ayting. 91 91lik 225 225 92 62. 92 62. Assalomu alaykum barchaga. Gazel mashinamiz sotiladi. Yillar necha aka? 2008. 2008. Пробег qancha? Пробег 500 500 bo'ladi. 500. Краска lari toza. Motori zo'r. Motor zo'r. Narxini qancha deyapsiz aka? Qancha? 80 kelishamiz. 80 kelishamiz. Telefon raqami ayting aka. 97lik 631 30 70. Oluvchilar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqamiz akalar. Assalomu alaykum barchaga. Malibu 2 mashinamiz sotilyapti. Yillar necha aka? 18. 18. Yoqilg'i qanaqa aka? Benzinda. Пробег i qancha? 100 ming yurgan. Narxini qancha deyapsiz aka? Qancha? 16,5. Kami bor a? Kami bor. Telefon raqami ayting aka. 33lik. 087. 087. 51 58. 51 58. Assalomu alaykum barchaga. Gentra mashinamiz sotilyapti. Bormisan, og'a? Tog'a, yillar nechi buni? 23. Mana qaribsan. 3000 пробег. Kraskalari qanaqa? Toza. Yoqilg'i turichi. Benzin. Qanasan o'zi? Nima ishlar qilyapsan? Yili necha? Salon qismlarini ko'rsatamiz. Yili yangiroq bo'lsa edi. Hech kim bo'ldi Toshkentdan bo'g'oz oldi. Uyga o'tibdi. Narx qancha deyapsiz? 47, 47. 147. 147. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Telefon raqami ayting. 97lik. 97lik. 385. 385. 62 65. 62 65. Beradi. 20 43 yil, 23 yil.